Andijon viloyatining Qo'rg'ontepa tumani Qorasuv shahri hududidagi xonadonlarda uzunligi bir necha yuz metrgacha yetadigan 3ta yer osti tunnellari topildi. Ular yashirin ravishda O'zbekiston va Qirg'izistonni bog'lab turgan. Qirg'iziston va O'zbekiston fuqarolaridan iborat jinoiy uyushma tomonidan tashkil etilgan ushbu tunnellardan mamlakatimizdan katta miqdordagi xorijiy valyutalar yashirincha olib chiqilib, turli tovarlar noqonuniy ravishda olib kirilgan. Davlat xavfsizlik xizmatining Andijon va Namangan viloyatlari bo'yicha boshqarmalari xodimlari tomonidan joriy yilning 22 yanvar kuni o'tkazilgan tezkor tadbirda katta miqdordagi chet el valyutalarini noqonuniy ravishda xorijga chiqarish bilan shug'ullanuvchi transchegaraviy jinoiy guruh faoliyatiga chek qo'yilib, ularning navbatdagi 1,641,106 AQSh dollarini Qirg'iziston Respublikasiga noqonuniy chiqarish rejasi fosh etilgan edi. Tezkor tadbir davomida Qo'rg'ontepa tumanining Qorasuv shahridagi Zahiriddin Muhammad Bobur mahalla fuqarolar yig'inida yashovchi 1990-yilda bo'lgan guruh a'zosining yashash manzili ko'zdan kechirilganda, uning hovlisida eni 1 kvadrat metr, chuqurligi 12-12,5 metr va uzunligi 150 metr bo'lgan Qirg'iziston Respublikasiga noqonuniy o'tish uchun maxsus qazilgan yer osti yo'li borligi ma'lum bo'ldi. Bundan tashqari, mazkur tumanning Birlik mahalla fuqarolar yig'inida joylashgan guruh a'zolaridan yana biriga tegishli xonadon hovlisida esa eni 1 kvadrat metr, chuqurligi 10-12 metr, uzunligi 400-420 metr atrofidagi ikkinchi yer osti yo'li borligi aniqlangan edi. Ushbu yer osti yo'liga qo'lbola po'lat izlarida harakatlanuvchi kichik hajmli elektrodvigatelli aravacha o'rnatilgan. Ta'kidlash lozimki, 2 nafar O'zbekiston Respublikasi va 6 nafar Qirg'iziston Respublikasi fuqarolaridan iborat uyushgan jinoiy guruhga 1974-yilda Qirg'iziston Respublikasida tug'ilgan shaxs yetakchilik qilgan. Guruh a'zolari huquq-tartibot idoralari e'tiboriga tushmaslik maqsadida o'zaro muloqotda shartli so'zlashuv usulini qo'llashgan va Andijon viloyatidagi Do'stlik chegara bojxona postidan deklaratsiya to'ldirgan holda katta miqdordagi valyuta qimmatliklarini mamlakatimiz hududiga olib kirib, so'ngra pullarni yerosti yo'li orqali Qirg'izistonga qaytarib olib chiqib ketishgan. Lekin to'ldirilgan deklaratsiyadan Toshkent va Qo'qon shaharlaridan xorijiy valyutalarni tashishda yo'llarda kuzatiladigan ehtimoliy tekshiruvlarda foydalanishgan. Holat yuzasidan guruh a'zolariga nisbatan jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, olib borilgan tergov harakatlari davomida ularning noqonuniy faoliyatlari ashyoviy dalillar asosida o'z isbotini topdi. Joriy yilning 25-may kuni jinoyatchilar bo'yicha Norin tuman sudining hukmiga ko'ra, qonunbuzarlarga nisbatan 6 yildan 8 yilgacha ozodlikdan mahrum etish jazosi tayinlandi. Shuningdek, xizmatning Andijon viloyati bo'yicha boshqarmasi xodimlari tomonidan joriy yilning 5-fevral kuni o'tkazilgan tezkor qidiruv tadbirlari natijasida Qo'rg'ontepa tumanining Qorasuv shahridagi Zahiriddin Muhammad Bobur mahalla fuqarolar yig'inida yashovchi boshqa bir fuqaroning uyida ham qo'shni davlat hududiga olib o'tuvchi yashirin yer osti yo'lagi borligi aniqlandi. U ham qirg'izistonlik shaxslar bilan o'zaro til biriktirib, o'zbek-qirg'iz davlat chegarasini ajratib turuvchi Shahrixonsoy kanali ostidan o'tuvchi chuqurligi taxminan 16 metr, uzunligi 70 metr bo'lgan yer osti yo'li qazib, uni maxsus elektr yoritgich tizim va kislorod bilan ta'minlovchi uskunalar bilan jihozlagan. Hozirda mazkur fuqaroga nisbatan qo'zg'atilgan jinoyat ishi doirasida tergov harakatlari olib borilmoqda. Ushbu 3ta yerosti yo'laklari orqali katta miqdordagi chet el valyutalari O'zbekistondan qo'shni davlatga olib chiqilib, turli xil tovar moddiy boyliklar mamlakatimizga olib kirilgan. Ta'kidlash lozimki, qo'zg'atilgan jinoyat ishlari bo'yicha olib borilgan tergov harakatlari doirasida joriy yilning aprel oyida Qirg'iziston Respublikasi huquq-tartibot idoralari nomiga aniqlangan 3ta yerosti yo'laklarining Qirg'iziston tomonida joylashgan manzillari va ularning tashkilotchilari to'g'risida tegishli ma'lumotlar yuborilib, ularga nisbatan qonuniy chora ko'rish so'ralgan. Keyinchalik joriy yilning may-iyun oylarida qo'shni davlat vakillari tomonidan o'z hududlarida o'tkazilgan tekshiruv harakatlari natijasida ushbu yashirin yerosti yo'laklari faoliyatiga chek qo'yildi.